Hollanda mı? Hollanda kırk mı? Şimdi ne gider? Minge hollanda kırk soru. Şimdi çakırgan yok. Ve sonra biz hakimlerini, başkalarını 500 nefarla tutup oturalımız. Saatle meclis başlamaydı. Onun için beni 15 dakika geçip tohtatış gerek. Bu vaqtda izoh berishmadi. Albatta, qanday izoh berdi? Ha, yuraydi, izoh berdi. Men to'g'rimdagi izoh, endi management to'g'rimda so'ralikman. Jurnalist ham ancha keldi, o'sha qo'llab-quvvatlaganlar mana shu yerda. Oy aytgandek, kirmasa kerak. Aha. Boshqa ta aytvoring nima ekan? Yoruqnoma konstitutsiyadan ustun turmaydi-yu. Yo, konstitutsiya to'g'ri qonunga qaraladi, kitoblarda berilmagan. Birinchidan bu yoruqnoma adashmasam, ochiq sessiyada telefonlar olib kirish taqiqlanadi deb yozilmagan. Faqatgina topshirib kiriladi degan joy bor. Bu hozir sessiyada. Biz sessiyada biz bu to'g'risida material ko'tarilmagan. Manimcha telefonlar mas hozir birinchi vaqtda yurgan chaqiring, majlis hozirgi haqida batafsil ma'lumot beraman. Hozirman akuzi kuzatuvchilari biz mana hozir shu yerni o'zida ikkita feruza ham turibdi. Uzr, sizni ham tilga olyapman. Qiziq jihati mana harakat qilyapmiz xolisona yoritishga, masalan, xolisona ko'rsatishga. Lekin bizda O'zbekistonda so'z erkinligi deyilyapti. Hamma narsa ochiqlik siyosati deyilyapti. Mana Mirziyoyev ikkinchi marta yana saylanib, yana shu gapni gapirdi. Bu davlatni, xalqni asosiy bo'lgan bir mulki joy hisoblanadi hokimlik. Biz ochiq masala uchun kelib, qanaqadir yana to'siqqa uchrayapmiz. Qiziq. Ya, hatto hozir men shu ularni bilaylikchi. Deputatman, hatto meni ham kirishmadi. Yo, kengashni birinchi siz raisliksiz. Nechta minutga kech qoldik? 16 minutgacha. 16 minutga. Biz sudlarga boramiz-da. Biz yarim soat, 1 soatlik kutib o'tiramiz, sud qoldirilmaydi. Biz kutamiz lekin, sudda kutamiz. Endi bu sudda biz hokimiyat endi nemislardan ham ko'ra chiroyliroq ishlaydigan bo'lsa, qoil har doim shunaqa bo'lishsin bo'lmasa, konkret minut kech qoldim to'xtatilsin. Biz soatlab kutamiz sudda. Kerak bo'lsa sessiyalar vaqtida boshlanmaydi. 5 yildan beri sessiya deputatlarga nisbatan komissiyalar ishlamagan, uni minglab isbotlab beraman. Shunaqa. Endi hozir bu ishlaganda 5 yildan beri. Noyabr kuni prokuror taqdimnoma kiritdi. Hozir lekin hali ham asosini ololmadik. Nima ariza bo'yicha? Ishlayapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchidan nima narsa kech qoldingiz? Men 20 daqiqadan beri qo'lda turibman. Meni hech kim chaqirganim yo'q. Men o'tirib turibman, bekorlar kengashib o'tiribman, o'tirib o'tiribman. Hamma ham bo'lib o'tiribman. Keyin sizni masalangiz deputatlarni yopiq komissiyasida ko'rib o'tkazib yuborildi. Nega? Men Men eshitdim. Kulishinglar mumkin. Doimiy komissiyani o'zi nizomida hammalar yaxshi biladi, siz ham prokuratura tasdiqlagansiz buni. Komissiya xohlagan o'zini qaroriga ko'ra yopiq tarzda o'tkazish huquqiga ega. Shu bo'yicha. Yo'q, u birinchidan men ham komissiyaga kirganim yo'q. Hali hozir birinchidan. Agar shu hokimiyatda biror marta, birorta majlis, bir minut ham kechiktirilmagan bo'lsa, siz ayting. Bu ikkinchidan. Siz meni bugun telefon qilib, qachon hech bo'lmasa telefon qilib, siz meni soat 16 da majlis deb chaqirmaysiz yoki hozir siz soat 16 da Ferzapa keldingizmi yoki yo'qmi, kelasizmi yo'qmi degan savolni ham berganingiz yo'q. Men gapirib olay oxirigacha. Degan savolni ham berganingiz yo'q. Men hovlida turibman. Kunni bilan meni hech kim chaqirgani yo'q. Sizni qiynayotgan har qanday savolni sessiyada olasiz, bu bir. Ikkinchidan, sizga aytadigan gapimni men aytib bo'ldim. Yo, nima uchun men sessiyada olishim kerak? Nima bo'ldi o'zi? Natija nima bo'ldi? Endi menimcha endi oldindan aytadigan bo'lsang, menimcha chiqarib olish kerak. O'zini ishtirokisiz O'zbekistonda yopiq tarzda o'tkazilishi sizni bir vijdonan bir javob bering. Yaxshimi, to'g'rimi? Deputat kim ekanligini yaxshi bilasiz. Bu xalq vakili. Ularning nizomi, qoidasi, tartibi bor. Tartibidan chiqmagan holda ular ko'rib chiqdi va mana shu ko'rib chiqqan masalasi bo'yicha sessiyaga masala taqdim qiladi. Yig'ilish bayonnomasi bilan deputatlar kengashi qaror qabul qiladi. E'tiborlar uchun rahmat. Qabul qilindimi? Yo, natijani. Ha, yo, natijani e'lon qilish shart emas, ma'lum u. Natijani ham.
Natija ma'lum menimcha. Shavkat Mirziyoyev bitta so'zini o'qiymiz. Natija dorlik hammamiz uchun bosh talab, asosiy mezon bo'lishi zarur. Hozirgina ko'rdik qanaqa natija bo'lgandi. Shunaqa gaplar. Mayli, nima deymiz endi? Shavkat Mirziyoyev degan. Hurmatli do'stlar, mana yonimizda hozir Sobirjon aka turibdilar, Feruza. Babaş ve Firuze Jo'rabekovlarni advokatları. Yok. Demek ki, hazır kurduyuz. Siz ne fikirdesiniz bu boyunca? Şimdi bu aldığımdan keletken sahtalaştırış üsuldeki Tuman Hakimliğinin kengeçleri aldığından işlemeken, hazırdan işlemeken. Bunlar aldığında, kut dışında hüccetleri kabul edilirken, bu hüccetler kengeçken, min kengeçlerin yürüstüme şartı masasında. Bunlar bizge hüccetler kurulgen kündü, haber normanı, tarqat kerak edi, yo'natish kerak edi. Bo'lmasa telefon orqali berish kerak edi. Ana kotibiyat degani bor, boya chiqqan. O'sha kotibiyatni manzilda kunduz qachon bo'lishini xabardor qilish kerak edi. Agar mavoda bularni bog'lanmayotgan bo'lsa, viloyat xalq demokrat partiyasi kengashiga sizning tumandagi kengashingizni biz ulab bera olmayapmiz, bog'lanamayapmiz. Chunki ular adolat va sof xolis bo'lish kerak-ku. Agar sog'lom fikr bo'ladigan bo'lsa, ularda g'ayri maqsadlar bo'lmasa, ularni tezda nima uchun ko'rib chiqish kerak? Taqdimnomaning o'zi kiritilyapti qiyom. Bu yerda o'sha xatoliklar ko'p, ha? Juda xatolik. Qiyom kim bo'lgan? Ha, hozir mana 15 minut o'sha 20 minut atrofida kech qoldingiz deyapti. Shunga munosabatingiz qanaqa? Yo, munosabat bu o'zi oldindan tayyorlab qo'yilgan, o'zi qarorlar masalasi. Shuning uchun mana shu hujjatlarni ular ko'rish kerak edi, taqdim qilish kerak edi. Babashova bu masalan o'sha taqdimnoma bo'yicha o'zining fikrini bildirish kerak edi, chunki ochish kerak edi oldin. Ochgandan keyin yopiq masalasini ko'rib chiqish kerak edi. Biz buni kotibiyat qarori qilindi va nizomga asosan, mana shu hujjatlarga asosan nima qilishimiz kerak? Demak, biz yopiq holatda ko'ramiz. Ochildi, biz yopiq ko'ramiz deb bayonot berish kerak edi. Bu yerda men endi shunaqa tuyulyapti. Oldindan kiritilmaslik, oshkoralikni ko'rsatmaslik, shunaqa. Albatta, komissiya doimiy komissiya qanday bo'lishi kerak? Doimiy komissiya yig'ilish kerak edi. Yig'ilishganda ular fikrni aytish kerak edi. Biz yopiq holatda Babashovani taklif qilish kerak edi. Babashova u komissiyaga kelish kerak edi. Biz birinchidan xalq deputatlar kengash raisi, u deputati, kengash xususiyati mutaxassislar bo'yicha taqdimnomalar bo'yicha hujjatlar taqdim qilish masalasini ko'rish kerak edi. Qiyomda juda bu qiyom kim bo'lgan? Qiyom bu milliardlab o'g'irlagan bu sobiq bosh prokuror. Bugun uni samad bo'lib asoslaringiz bormi? Albatta asoslarimiz bor. Bu xuddi 400 varaqdan iborat hukm qo'limizda turibdi. Chunki bugun kengashga u taqdimnomani masalasi bo'ladigan bo'lsa, kengashda u yozgan odamni va himoya qilayotgan, uning manfaatlarida prokuratura himoya qilayotgan, uning manfaatlarini himoya qilayotgan. Bizda ham uning manfaatlarini himoya qiladigan bo'lsa, uning huquqlari buzilib qolgan ham ishda. Lekin bu o'zi oldin kim bo'lgan bu? Uning milliardlab talon-tarajxon jinoyatlar eslating. Toshkent viloyatining sobiq prokurori, Piskent tumanining prokurori u yerda odamlarni so'kib berib, haqorat qilib berib, ular onasidan. Buni xalq hammasi biladi bu narsani. Viloyatda ham xuddi shunday bo'lgan. Har bir fermerni olib borib, so'kib, urib, xohlagancha onasini haqorat qilardi ular. Demak, yana bir narsa so'raysiz. Qodirovning shogirdi bu. Hali bular, hali ko'pchilik bular hali. Ha, mana sizdan bir narsa so'ray. Ha, siz mana ko'p sudlarda qatnashasiz, yig'ilishlarda qatnashasiz. To'g'rimi? Mana shunaqa shunga o'xshagan ishlarda qatnashasiz. O'sha yerda masalan 10-15 minut kech qolinsa to'xtatilganmi? Yo'q, bu narsa. Birortasini shunaqasi bilasizmi? Praktikada bo'lmagan bular. O'zi bular masalan 5 yil birinchi marta uchrayapsizmi yoki bunaqa narsa? Yo'q, buni analiz qilyapmiz. 5 yilligini masalan kengashning 5 yilligini ko'radigan bo'lsa, biron marta kengash o'zi bo'lmagan oldin. Kengashlar. Marhamat, ana arxivini chiqarsin, ko'raylik. Yo'q, balki endi bular shunaqangi xotir nima edi, intizomlik, o'sha nemis nimasida ishlashadi. Yo'q, yurist birinchidan bu yerda kengashning o'zi bir yurish bo'lish kerak-ku bu. Ko'rilayotgan, olinayotgan hujjatlarni taqdim qilinayotgan, 9-da taqdimnoma kiritilyapti, 10-da qaror chiqartilyapti. Bu qonunga xilofki, uning arzaligisi bilan kimni shikoyat, kim taqdimnomasi, taqdimnomani berish kerak edi. Taqdimnomani tanishtirish kerak, asl nusxasidan berish kerak, nusxa berish kerak. Uni bermayaptiku bu. Hozir unda Feruza Feruzapani o'sha huquqlar buzilyapti. Huquqlar to'liq buzilyaptiku bularni. Qana jarayonlarni ko'ramiz, chunki bularning tuman hokimligining undan bu hozir bu masalalarni ko'rayotgan axloqsiz qadalar tuman hokimligining u xonalarda nima bo'lganliklarini biz 5 yil ichida hammasini bilamiz. Ularning axloqsizligi qanaqa bo'lganliklarini, tuman hokimligining sotilgan jinoyatlar bo'yicha Oliy Majlisning mana qo'limizda komissiyasi turibdi, hujjatlari turibdi. Hujjatlarda aytilyaptiki, buni ko'rib chiqsin deyapti. Viloyat prokurori, respublika prokurori ham ko'rolmaydi bularni. Bular mafiya, o'rtacha chiq mafiyasiga keldik hozir. Rahmat. Demak, bu yoqda ham yana suhbatlar bo'lyapti. 15 yu 50 larda
keldik. Komissiya yig'ilishi bo'ladimi deganimizda hozircha aniq emas, ikkilanib turibmiz degan javobni berishdi. Bunga faktlar ham bor. Birozdan keyin, ya'ni ichkariga kirib issiqroqda turaylik deb kirganimizda sizga qo'ng'iroq qilib tusha olmadik, antenna yo'q ekan bo'pti. Ichkariga kirib nima bo'ldi? Deputatlar kelishganmi? Firzofani o'zlari keldilarmi desek, o'tirdilar-da, Baxtiyor aka keyin shunday qarab, mana 16 daqiqa kech qoldilar va biz deputatlarni tarqatib yuboramiz dedilar. Tarqatib yuborgan bo'lsangiz, qani, qayerdan chiqib ketishdi, boshqa ishing bormi dedik. Va ular chiqib ket, hozir tarqab ketishadi. 16 daqiqa kech qoldilar dedilar. Unda ikki og'iz videoga izoh bering deganimda, izoh berish xohlamadilar. Siz soat nechida keldingiz va sizga bu haqda ogohlantirishdim, ya'ni tarqatilyapti deputatlar, keling, kech qolyapti. Soat ishlagan sifatda, kengash ishlagan sifatda men kelganman shu yerda. Hech qanaqa hech kim yo'q dedi. 3 ta kelganman, bular hozir kelishdi, bo'yap. Yarimda kelishdi. Nimishda kelganmi? Biz yarim soatdan buyon hovlida turibmiz, yarim soatdan buyon, lekin meni hech kim chaqirib keling kiring degan. Yetti hech kim yo'q edi, chiqdi. Endi shunga hamma guvoh. To'rga deyilgan bo'lsa, ishda kelganmi? Shu paytda kelgandi, ko'rgandi, bilgandi. Men keyin bu narsa qarang, 11 noyabr kuni meni hech qanaqa bir o'sha taqdimnoma bilan tanishtirmay, hech qanaqa asossiz sessiya o'tkazib, ertalab soat 10 da meni yechib yubormoqchi edi ular. Keyin men u yerda buni asosi sessiyaning kun tartibi, xabarnoma, qarorlar berilmadi deb to'polon qilganimdan keyin ular bu narsani 16-chiga surishdi. Keyin doimiy komissiyani yig'ilishi o'tkazilmasdan qana qilib hokimni qarori chiqadi degan savol berganimdan keyin darhol hokimni doimiy komissiyani o'tkazmoqchi bo'lishdi. Doimiy komissiya undan bir hafta oldin men tanishgan bo'lishim kerak edi materiallar bilan, o'zim asoslarimni olib kelishim kerak degandan keyin u bir hafta keyinga qoldirildi va o'sha kuni primerna bir to'rlarda qilamizda degan javob bo'lgan. Endi men shu bilan meni shu paytgacha bir haftadan beri hech kim soat 4 da bo'ladi deb ogohlantirgani yo'q. Hatto kotibiyat mudiri biror marta telefon qilib chaqirgani ham yo'q. Men 4 da, demak 4 da bu o'zgartirmadi shekilli deb hozir mana kelardik, lekin men hech eslamayman birorta majlis shu hokimiyatda o'z vaqtida boshlangan. Eslamayman. Shuncha yil maktab direktori bo'lgan bo'lsam, soatlab 3 soatlab ham kutib o'tirgan paytlarimiz bo'lgan. Men majlis boshlandi. To'g'riroq demak do'stlar, sizlarga aytadigan bo'lsak, o'sha men hayron qoldim. 10-15 minutga 10-15 minut kech qolgancha qoldirildi. Qoyil, yana bir bor ayting. Qoyil, hamma shunaqa majlislarni, shunaqa nimalarni qoldirishingizni so'rayman. Agar kech qolgan bo'lsa, kimdir hammasini shunaqa qilinglar, iltimos sizlardan. Demak, shunaqa gaplar do'stlar, hali o'sha taqdimnomasini o'sha deputatlik huquqidan ayirish bo'yicha ish ko'rilishi kerak edi. Endi u narsalarni yana sizlarga ma'lumot beramiz. Demak, bu yerda mana ko'p jurnalist va blogerlar kelgan. Hammaga rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar, yangi ma'lumotlarni sizlarga berib boramiz. Meni hozir 3 oydan oshiqdan beri ta'qib qilyapti. Hali Telegram guruhimga yozadi, hali kommentariyalarga yozadi, hali Facebookda yozadi. Nima deb yozadi? Tinimsiz. Bu gapiga ishonmanglar, bu manaqa meni haqorat qilgan, men muqaddam qilyam. Lekin o'sha yozgan joyida ham, masalan, men uni shaxsiy tiga tegadigan gap yozmagan. Yo, aynan nima nazar tutib aytyapti, haqorat qildi deb. Chunki mana Agrobank bo'yicha, menga murojaatlar tushgan. Bu iyun oyida, bu iyun oyining oxirlarida edi. Murojaatlar tushgan. U murojaatda o'sha Agrobankni mijozi bo'lgan o'qituvchilar murojaat qilgan bo'lgan va ularni plastik kartochkasidan atsnoy puli tushganda 1%dan naqdlashtirish uchun pul yechib olinayotgan bo'lgan. Nima uchun biz yillar davomida ular menga murojaat qilyapti. Yillar davomida Agrobankni mijozi bo'lsak, nima uchun bizdan o'sha naqdlashtirish jarayonida 1%dan yechib qoladi? Biz o'zi shu bankni mijozi bo'lsak, deb murojaat qilgan. Keyin men shu yerda efir qilganman. Efirda qani, masalan, Agrobankni o'sha mutasaddilari birinchidan 1% masalan kamaytirsa yoki qaysidir, masalan, Xalq bankida hech qanaqa foiz yo'q. Yo'q, yoki o'zini mijozlariga yo'q qilsa, masalan, o'qituvchilar, o'ta tarbiyachilar, hamshiralar, vrachlar kam oylik oladi o'zi. Undan ham 1% ushlab qolish shartmi deb aytganimda, aytganman. Shu yerda kommentariyalar ketgan, odamlar endi kommentariya yozishgan. Obunachilarim kommentariyada eng o'g'ri bank o'zi Agrobank-ku degan kommentariya bo'lgan. Men gaplarim gapirib bo'lgandan keyin kommentariya o'qiymiz endi deb kommentariya o'qiyotganimda shunaqa degan gap bo'lganda, haqiqatdan endi men hozir o'qidimda Agrobank eng o'g'ri bank deb kommentariyani o'qidimda, keyin endi hozir qaysidir ma'noda shu gapga qo'shilamiz dedim. Endi o'sha efirda ketyapti.
Uni keyin o'sha mana Effect Uz kanali Agrobank eng o'g'ri bank degan mavzu bilan chiqargan uni da va meni efirimni qo'yib bergan. Siz shunchaki birovni izohini o'qigansiz. Izohini o'qidim xolos o'sha yerda. Keyin u odam menga yozdi, lekin u yerda muhiddin Qiyomov emas u odam, Facebook ijtimoiy tarmog'ida. U menga yozdi, sen na fuqaro sifatida, na deputat sifatida, na bloger sifatida haqqing yo'q Agrobankni muhokama qilishga. Nega haqqi yo'q ekan? Endi shunaqa deb yozilgan. Keyin shunaqa deb yozgandan keyin men aytdim. Nima keyin qarasam juda ko'p san haqorat qilding, uni ishchanligiga to'siq qilyapsan, palonch qilyapsan. Ha, rassa qonunlarni ro'kach qilib endi juda ko'p narsa yozgan ekan. Men uni shunday oldim, o'zimizning yuristimizga jo'natdim. Keyin u yuristimiz o'sha yerda sen nima uchun Agrobankni yonini olyapsan, kimsan o'zi degan ma'noda o'sha shu so'zlar ham ketgan. Deyilganda keyin u yoqda biznikilar ham mana bu qonunlar bo'yicha haqqing yo'q 1% olishga deb biznikilar ham ko'rsatib bergan. Ana shunga u odam chidolmayapti ekan. Shu gapni sen yozgansan deb meni hozir o'sha iyul oyida bo'lgan bo'lsa, iyul oyidan shu kungacha qo'ymaydi. Hozir u odamni tazyiqi bizni hokimga ham kerak bo'lsa, u vaqtida generalni prokurorni o'rinbosari bo'lgan ekan. Bizni hokimga ham prokurorga ham kerak bo'lsa, viloyat prokurorga ham o'zini tazyiqini o'tkazyapti deb eshitdim. Shogirdlari ekan-da. Tushunarli. Hozirgi mana o'zingiz ham kecha bu bo'yicha gapirdingiz, hattoki yig'ladingiz ham ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan o'sha videolar bo'yicha. Bu masala bo'yicha shu odamning ham qo'li bor deb hisoblaysizmi? Endi men to'g'risini aytaman, eshitdim, ba'zilar hatto asosan bor deyishdi. Buyurtma qilganmi? Buyurtma, buyurtma bo'lgan deb, buyurtma bo'lgan deb, hatto bir oy sizni orqangizdan yurib qo'ylashgan, shunaqa bo'lgan, shunaqa bo'lgan deydi. Hatto o'sha menga qaysidir moddalarni bergan, ichqizgan bo'lgan. Xullas kalom shunaqa holatlar bo'yicha buni bafirja alohida bir efirda aytib bermoqchiman o'zi, shu bugun erta. Aslida bugun kelmoqchi emasdim, lekin juda ham ko'p o'sha hamyurtlarimiz biz sizga ishonayotdik, darhol qo'l ko'tardingizmi degan murojaatlar bo'lgani uchun keyin kelishga qaror qildim. Bu bo'yicha endi buni men eshitishim bo'yicha endi eshitishim bu gumon hali eshitishim bo'yicha mana men viloyat hokimiyatini sudga berib yutdim. Men Nurafshon hokimiyatini sudga berib yutdim. Men O'rta Chirchiqni hokimini noqonuniy xatti-harakatlarini takroriy saylov bo'layotgan paytda noqonuniy xatti-harakatlarini isbotlab berib sudda yutdim. Bular o'z-o'zidan jamlashib mana shu narsani uyushtirgan degan menga aniq ma'lumotlar aytgan odamlar bor. Tushunarli. Bu bo'yicha ichki ishlarga berdim dedingiz, ichki ishlarga berdim dedingiz yoki kechki joylarga ariza berdim dedingiz. Biron bir munosabat, biron bir ruscha aytgan reaksiya bo'ldimi yo'qmi? Yo'q, hali ulardan birorta reaksiya bo'lgan yo'q. Endi arizalar berildi. Biz hozir Markaziy bankka ham, prezident portaliga ham, bosh vazir portaliga ham, sudga ham, prokuraturaga ham hammaga biz arizalar berib chiqdik. Lekin hali natija bo'lgan yo'q. Endi o'sha yerda-chi, qarang, mana aytilyapti, o'zing ijtimoiy tarmoqqa chiqar degan gaplar bo'pti. Gaplarimni qo'yishdi-ku endi. Lekin ular nima uchun to'g'ri gapni qo'ymadi? Nega kontekst? Ular meni qo'rqityapti-da, barmog'imni sindirgandi, masalan. Barmog'im qon bo'lib ketgan. Mana shuni ushlab olganman, tirnog'imni sindirgan. Menga doktor kerak deyapman, chaqirmayapti. 5 nafar edi, ikkitasi o'zini tanishtirgan. Boshidanmas. Nima uchun boshidanmas? Nega boshidanmas? Masalan, o'sha kerak joyini o'zlariga kerak bo'lgan, o'zlariga masalan manfaatdor bo'lgan joyini qo'yyapti. Ular ichki ishlar xodimi? Ha, ikkitasi Toshkent viloyati ichki ishlar xodimlari edi. Uchtasi o'zlarini tanishtirishdan bosh tortdi. Meni telefonimni sug'urib olib qo'ygan. Bermayapti. Men premyer efir qilmoqchi edim o'sha yerda o'zida. Chunki o'shandan 1 soat oldin premyer efir qilganim o'sha joyda. Yo'q, premyer efir qilmoqchi, 1 soat emas, yarim soat oldin hatto. To'g'ridan to'g'ri efir qilmoqchiman, lekin menga telefonim berishmayapti. I keyin yana bitta narsada biz u yerda men bir o'zim bo'lmaganman, masalan. 5 nafar odam bo'lgan. Nima uchun ular hammasini ketkizib yuboryapti-da? Bitta o'zim olib qolib 3 soat muhokama qilyapti. Agar u postanovoy bo'lmasa, u masalan o'zi bular o'sha kecha ichki ishlar vazirligi, ichki ishlar boshqarmasi aytganidek o'z-o'zida mana shunaqa tadbir bo'lgan bo'lsa, nima uchun ichki ish o'sha joydagi profilaktik inspektor chaqirilmadi?
Nima uchun Mufiy rais chaqirilmadi? Nima uchun ariza chaqirilmadi? Nima uchun o'sha dala qonunning egasi chaqirilmadi? Men aytayapman, meni olib bor. Yur, ekspertizaga olib bor. Birinchidan, ikkinchidan olib bor ichki ishlar. Sen boshqarmadamisan? Toshkent viloyatining ichki ishlar boshqarmasidamisan? Olib bor meni o'sha yerga. Yur, ketdik deyapman. Men olib bormayapti. Va men o'shandan keyin mana Sirojiddin media, Jahongir yuristlarimizni chaqirdim. U bir 2.5-3 soatdan keyin zo'ravonlik qilib telefon. Meni itarvoryapti, meni o'sha yerda uryapti, masalan, barmog'im sindiryapti. Deyiz, shifokor kerak meni barmog'im singani bo'yicha, lekin ular chaqirmayapti. Buni atelib zo'ravon, ey, oldimga qog'oz bilan varaq qo'yib, yozasan, yozasan. Men ikkinchi bunaqa tanqidiy chiqish qilmayman. Men o'zim tiyib yuraman, men jim yuraman deb yozasan deb. Kim aytdi buni? O'sha ichki ishlar xodimlari aytdi. Meni mana shunday zo'ravonlik qilib o'tirdik. Ey, boshqalarga ham yozdirgan. Ular formadami yo formasizmi? Yo'q, forma hech beshalasi ham formasiz. Lekin ko'rsangiz taniysiz. Ko'rsang, yo'q, men aytdim aniq. Ikkitasini tanib kerak, tanib kerak. Raqibim Ziyodirlar. O'sha ichki ishlar boshqarmasida ishlaydigan mayor ekan u. Qolgan 3-tasini, 2-tasini ham ko'rsam taniyman. Tushunarli. Feruz opa, bitta qisqacha qiziq savol bor-da. Mana ko'rdingiz, Qalampiruz muxbiri Feruza Najmiddinova. Bitta holat bo'lganda kerak bo'lsa Saida Mirziyoyeva ko'plab bir siyosatdagi, ijtimoiy tarmoqdagi faol bo'lgan ayollar men Feruzaman, men Feruzaman deb chiqdi va xolanki u videoda ko'plar bilganida hech qanaqasi ko'r jurnalist emas. Bu aslida bilinib turgan edi. Eshitishim bo'yicha-da endi. Shunaqa aniq bir gaplar bo'ldi va xolanki shunaqa bir masalani ko'tardi ular. Men Feruzaman deb uni himoya qilgan bo'lib. Sizga qiziq tuyulmayaptimi? Ayollik shani, qadr-qimmati bu yerda obro'sizlantiryapti. Bu safar ular og'zi yopiq, hech narsa demayapti. Buni qanday munosabat bildirasiz? Izoh qiling. Juda qiziqtiryapti bu narsa meni, chunki men sizni haqiqatan ham efiringizni ham ko'rdim. Rahmat efiringiz qilganingiz uchun ko'rdim. Bitta narsani tushunish kerak-da bu yerda. Masalan, men viloyat hokimiyati bilan tortishyapman. Haqiqat izlab. Men tuman, shahar hokimlari bilan, prokurorlari bilan, bivshi viloyat prokurori. Ularni o'ziga yarashib o'sha joylarda o'tirgan odamlari bor. Bekordan bekor o'tirgani yo'q-ku ular. Siz nima deb o'ylaysiz? Ular o'zini anosini ko'rsata olmaydimi? Vliyaniyasini mana, o'zini ta'sirini ko'rsata olmaydimi? Ular juda yana juda ham ko'p men eshitdim, da hatto bloger, jurnalist do'stlarimizga ham telefonga chiqib ular qo'shilma, aralashma buning ishiga. Bu o'zi meni ular bir oyla kutib turdi orqamdan. Hozir ko'chaga chiqishga qo'rqib qolganman. Men har doim Jahongir chaqiraman bir joyga boradigan bo'lsam. U shu darajada mashinamni urib ketishdi masalan. Qasdan $1,100 remont qildirdim. Mana kali bir oy bo'lgan yo'q. Keyin qarangda menga yana bitta narsa qiziq. Saylov o'tgancha bular atelib ushlab turdi. Keyin yana bitta narsa qiziq menga. Bu aynan hokimiyat tizimida chiqdi birinchi. Birorta jurnalist bloger chiqarmadi. Buni hokimiyat tizimida chiqdi. Hokimlar xonasida o'tirib, bir-biriga prokurorga, sudyaga, boshqasiga ko'rsatib, xingir-xingir qilib kulgan. Mana shu videoni xingir-xingir qilib kulgan, mazza qilgan hokimlarni men juda ham yaxshi bilaman, eshitdim hammasini.